Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Sizlar bilan YouTube'dagi Islom Gulshani TV kanali va sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabbarov. Azizlarim, bugungi olgan 2 kilo qo'y go'sht o'zimizda jaydaricha qo'zi qo'y go'shidan xudo xohlasa nasib qilsa afiyatli kabob pishiramiz. Inshaalloh prosesda ish jarayonini prosesda ko'rsatamiz navbat bilan. Mana cho'g'imiz ham tayyor bo'lib qolgan. Tashdi. Mana az obunachilarim, asta sekinlik bilan tayyor bo'lgan cho'g'ga kaboblarimizni qo'yayapmiz, joylayapmiz. Qisqa tortilgan kaboblarimizni. Bu kabobga lapatka qo'ltiq, ya'ni qo'ldan, qabrg'adan, quyruq va qinjaylardan kesib tortilgan go'shtlar, sixga tortilgan. Ko'rsatibsizlar. Tamir dog'ini qo'ydik. Siz ketyapti. Hozir joylashtirib oldik mana. Master class. Kuskovoy baranina shishlik. Mana aziz obunachilarimiz qo'riga shashiklarimizni joylashtirdik. Inshaalloh prosesni navbat bilan ko'rsatamiz. Bizlardan uzoqlashmangizlar. Video yoqsa videoga bittadan albatta like bosib, kommentariya qoldirishni esdan chiqarmaymiz aziz obunachilarimiz. Mana aziz obunachilarim, proses ketmoqda asta-sekin. Birinchi pomidorlarimizni taklab oldik. O'z navbatda shu pomidorlarimiz shashib pishgancha pishib tayyor bo'lishi uchun mana ko'rib turibsizlar, pomidor pishsa yaqinroq qolib ketdi. Pishsa mana yorilib o'zi shkurasidan ko'rinyapti mana tayyor bo'lgan. Mana shashligimiz da yaqinroq qolib ketdi. Krupnik manda mana. Mana. Bir tarafimiz uzib bo'ldi, maromiga ketdi hisob. Olibsan? Tiniq chiqyapti. Mana azobini ochlarim. O'zimizda bulung'urcha Samarqandcha qo'zi quyruqdan kaboblarimiz. Albatta bu kabobni pishirishda birinchi navbatda krupnik blandoda, birinchi navbatda asosiysi marinovatda gap. Marinovatni men katta pochcham zo'r qilib beradi marinovatni. Gap marinovatni yaxshi qilishda, chunki marinovat kabobni уже pishishini yarmini oladigan proses. Yaqinroq olaver. Krupnik bo'ladi mana. Bu holib pishdi deganimiz. Endi bu ikkinchi tarafni ham bir qizartirib olamizda, keyin navbat bilan asta medvedni olib ishlaymiz. Endi uzoqroq bor. Mana aziz obunachilarim, ko'rdilaringiz prosesni. Inshaalloh keyingi lavhalarda ham joylaymiz. Sizlardan yiroqlashmang. Mana aziz obunachilarim, kabobimiz pishdi. Endi bismillah deb tovuqni deb chiqamiz. Bismillahirrohmanirrohim.
Vah, bunu kırın ayıtmayız mı? Odamda mask koyuyor dedim. Hakikaten afiyet tohum oldu bana. Azabınaşlarım. Ve ahırda pomidor diye koyarız. Üstüne çaylaştırıp. Azabınaşlarım. 2 kilo koyu göçten kıgan şu kebabımız han tayyar buldu. Bu koyu göç kebabımızga kolla patka kabırgadan, ribro, bıkın joylardan, hamda dumba kuyruklardan, lahım joylardan kes birdi. Kassap Bahadır degen isimli Bahadır aka qo'ymamiz. Mana azobnochlarim kabobimizdan tayyor bo'ldi. Sizlar ham o'zlaringiz uy sharoitida mana shunday domashniy shashlik kabob qilib oilaviy bahramand bo'lingizlar. Qimmatli vaqtingiz uchun katta rahmat. Barchangizni Alloh o'z panohida asrasin. Mehmonga kelingizlar.